Keling, bir soniya ko'zlarimizni yumib, bolaligimizga qaytaylik. Dunyo keng, biz esa juda kichkina edik. Eslaysizmi? Ertalab uyg'onsak, uyning ichi iliq, dadamiz yoki onamiz allaqachon turib pechkani yoqib qo'ygan bo'lardi. O'tinlar shirsillab yonardi. Telefon, internet degan narsalar bo'lmasdi. Faqat do'stlar bilan vaqtimiz o'tardi xolos. Bolalarning sovuqdan qizargan yuzlarini ko'rishimiz bilanoq tushunardik. Tashqari juda ham sovuq. Ko'cha bizning internetimiz edi. Qordan yasalgan tepalik biz uchun eng baland tog' kabi edi. Chana bo'ladimi, kartonmi, qog'ozmi, g'ildirak, diskasi, xullas nima topsak shuni minib sirpanardik. Eslaysizmi? Qo'llar muzlab ketardi. Qo'lqoplar qotib qolardi. Shimlarimiz qor bilan to'lardi. Ammo biz sovuqni sezmasdik. Aksincha, qalbimiz iliq bo'lardi. Qorong'u tushguncha o'ynardik. Eng qizig'i, hech kim kasal bo'lmasdi. Balki o'sha baxtning o'zi eng kuchli davo bo'lgandi. So'ng hammamiz uyga yugurardik. Dasturxon bugungidek to'lib toshgan emasdi. Issiq tandirdan uzilgan non, sariyog' yoki qaymoq. Shu bizga ortig'i bilan yetardi. O'zimizni dunyodagi eng boy odamdek his qilardik. O'sha paytlarda vaqt boshqacha o'tardi. Hamma narsaga ulgurardik. Darsga ham, o'yinga ham. Tashqarida haqiqiy qishning qahratoni, ichkarida esa chinakam halovat bor edi. Yoshlikka bir zum qaytara olgan bo'lsam, yoqtirmani bosishni unutmang.